Ko'rsatuvlarimizni muntazam kuzatib boruvchilar biz namoyish etayotgan holatlarga befarq emaslar. Buni ishonch bilan aytishimizni sababi bor. U yoki bu mavzuda tayyorlangan va e'tiboringizga havola etilgan holatlarning yakuniy yechimi qay tarzda hal etilgani bilan qiziqib, bizga murojaat qiluvchilar ko'p bo'lganligi sababli ham bugun yana mavzuga qaytishni lozim topdik. Shu yilning yanvar oyida shahrimizning bir necha tumanlarida bo'lib, jamoat transporti bekatlarining holatlari haqida so'z yuritgandik. Yo'lovchilar jamoat transportini kutish uchun ajratilgan bekat. Nimaga bu omborxonani yaratdinglar? Aksariyat shunday bekatlarda albatta yonida do'kon tashkil qilingan va do'kondagi qo'shimcha mahsulotlar albatta bekatda ham turadi. O'rab olingan hududdan faqat do'kon joylashganligini tushunish mumkin. Bu ham noqonuniy. Bo'linishi noqonuniy. Bo'linishi. Egasi kelsin, ko'rasizlar hozir. Berilgan ruxsatda 12 kvadrat metrga berilgan. Qolgan 24 kvadrat metri umumiy aholi uchun bo'lishi kerak. Tegmagan taqdirda ham sizdan gumon so'rash mumkin-da. Siz tegdingiz yoki shunga o'xshagan noqulay vaziyatlardan ham odam kirgani xijolat bo'ladi. Oradan 4 oydan sal oshiqroq vaqt o'tdi. Yodingizda bo'lsa, Yunusobod tuman hokimiyatidan kelgan vakil jamoat transporti bekatlarida yuzaga kelgan qonun-qoida talablariga zid holatlarni bartaraf etishga 2 haftalik muddat so'ragandi. Olmazor tuman hokimiyati vakili esa bu ishlarni bajarishga 2 oy ketishini ta'kidlagandi. Siz jamoat transporti kutyapsizmi? A, nima uchun kutish joyiga kirmadingiz? Jalbi tushgan tushmagan, agar jalbi tushgan bo'lsa, anaqa bo'lmasa yo'q. Jamoat transporti bu joyda yo'lovchi bor yo'ligini anglamaydi. Ichida odam bormi yo'qmi? Ostanovkani qilib qo'yishgan, o'zlariniki qilib olishgan-da. 12 kvadrat aholi uchun qoldiryapti. Endi 24 kvadrat do'konimizda hosil bo'yapti. Tadbirkorlar tomonidan o'z boshimchalik bilan kutish joyini ham omborxona qilib qo'yishgan. Yili yana qo'shib yoniga do'kon qilib Qollar kuzatilyapti. Ochi maqsad deysiz, o'sha aytishman. Monitoring qilaman. Nima edi u? Monitoring majburiyman kitobi. O'zi aslida tadbirkorlarga keng yo'l ochildi degani bu qonun-qoidaga bo'ysunmagan holda daromad orttirish degani. Mana biz hozir ko'rdik, mana bu joyda bitta homilador ayol ikkita farzandi bilan shu joyda turibdilar. Ular qatta kutish kerak jamoat transportida. A kromiydi ko'p yoqqa. Kirsa bo'ladimi? Bu omborxona-ku. Biz oradan 4 oylik muddatni o'tkazib, yana shu joylarda qayta tasvirga tushirish ishlarini olib borishga berilgan va'dalar qay darajada bajarilganini o'z ko'zimiz bilan ko'rib, sizlarga ham namoyish etishga ahd qildik. O'ynab yurganim yo'q, demak, soatchi bekordan bekor turgandi, boshqa gap deydi. Maskan taqib olamiz. Sen naraqqaro turma, maylimi, o'g'ayni. Bu joyda bekatga ajratilgan joy juda kichkina, tozalik masalalariga anchadan beri e'tibor qaratilmagan bo'lsa kerak. Men tadbirkorman, masalan, davlatga nalogum to'layapman. Har qanday tadbirkor qonundan chetga chiqa olmaydi. 24 kvadrat metrga bizani hujjatimiz bor dedilar. Taqdim qilib beradi bu masalani. Olmazor tumani Nurafshon ko'chasida joylashgan bekatlarda o'zgarishni
sezmadik. Avvalgi ko'rsatuvimizda mutaxassis bekatlarda do'kon tashkil etish tartib qoidasini ta'kidlab o'tgan edi. Unga ko'ra, bekatlar uchun ajratilgan 36 kvadrat metrlik joyda oynavand bekat tashkil etilishi, shunday 24 kvadrat metrda aholi jamoat transportini kutishi uchun sharoit yaratilgan bo'lishi, qolgan 12 kvadrat metrni esa tadbirkor do'kon sifatida yuritishiga ruxsat etilgandi. Lekin afsuski, aksariyat bekatlarda qurilish vaqtidami yoki keyinchalik o'zgartirish kiritilganmi, bu talabga amal qilinmagan. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, aniq bilasizki, bundan 4 oy muqaddam aynan shu joyda biz tasvirga tushirishlarini olib borgan edik. U paytda mana bu joy ham to'sib olinib, aynan yengil ovqat pishirib sotish joyi edi. Aslida bu joy aholi uchun jamoat transportini xavfsiz kutish joyi bo'lishi kerak edi. Lekin ko'rib turganimizdek, bu safar ham bu joyga qulf osilgan. Bu hududga kirish mumkin emas deyilgani bo'ladi. Avval ham bu do'konda faoliyat olib borayotgan tadbirkor ogohlantirilgan edi. Qo'mondor hokimiyatidan qurilish bo'limidanman. Bosh mutaxassis Manobit Aziz tadbirkorlarimizga monitoring buyurdi. Ijarachimandim, men qaynakamlar do'kon nimalari. Men Ismoil Abduxoliqman. Boshida o'sha tasdiqlangan loyiha asosida qansizlar. Shu bo'yicha nega o'sha loyihadan chetga chiqqansizlar? Mana bu joy ham sizlarga tegishlimi? Yo'q, shuni men ijarachi bu ham. Men ijarachi bizga tegishlimas, endi bular yonma-yon qurilganki, bu aslan o'tkazilgan. Nima ba'zi bir salmoq ko'payib ketgani uchun mana endi buni kamaytiramiz, nimasini. Bu diskratamiz ostanovka deb endi xalqqa qanaqa bo'lish kerakligini. Xalqqa sharoit yaratib, bu sovuqda turmasdan, ana yong'oq qorlar turmasdan o'sha maqsadda yuramiz, deya akajon. Avvalgi safar kelganimizda ham bu joy omborxona o'rnida foydalanilayotgan edi. Hozir ham xuddi shu sharoitni ko'rishimiz mumkin. Tadbirkorga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz, charchamayapsizmi? Sizni bir daqiqaga mumkinmi? Mana shu joyga. Bu sklad bizga omborda. Endi zaxira dedingiz, mana astronomga chiqarib qo'ydik. U zaxira ombor sklad bo'lmaydi. Qatki qo'yiladi, u do'kon bo'lsa. Bir daqiqaga mumkinmi sizni? Astronomga deganingizga astronomga chiqarib qo'ydik, hech kim kirmayapti. Polizda shu joyni yuritish uchun qanaqadir xat hujjatlar bor. Men bilmayman, men ishchiman bu yerda. O'tgan gal kelganimizda ham sizlarga gaplashdik. Bir daqiqaga sizni tashqariga mumkinmi? Mana bu joy aslida bekat bo'lishi kerak, to'g'rimi? Bo'lishi kerak. Lekin bekatning hududi qancha bo'lishi kerak, bilasizmi? 36 kvadrat metr bo'lsa bu hudud, shuni 12 kvadrat metri sizga do'kon uchun berilgandi. Qolgan hudud bu aholi uchun ajratilgan bo'lishi kerak. Lekin mana bu joyga qulf osib qo'yilgan. Bu emas, gap eshitib turing. Bu yerga hech kim kirmayapti, aslini ochib turib turman aka, aslini ochib. Bu yerga hech kim kirmayapti, issiqlik ko'ra, o'sha uchun skameyka tashqariga qo'ydim, shobodaga. Bu yerga hech kim kirmayapti. Biz sharoitni qildik, o'sha quduq degan quduq xonada bu ishlab olib tashadi, bartaraf qildik, aslini ochib, lekin hech kim kirmayapti. Mana bunimi? Buni o'sha quduqdan chiqarib tashadi, bu yerga aslini ochib qildik, hozircha buni olib ketadi. Aslında hiç kim kirmayapti bu yerga. Bu joy undan ham issiq-ku. Mana quyosh yoz boshlandi. Oldingi safar kelganimizda yog'in sochinli kunlarda keluvdik-da, hayron bo'luvdik. Avtobus kutayotgan aholi yomg'irli, qorli kunda qatta turar ekan deb o'ylagan edik-da. E'tibor bergan bo'lsangiz, bekatlarda tashkil etilgan kutish joylari fuqarolar uchun emas, balki do'konga sig'magan yoki ortiqcha bo'lgan buyumlarni saqlash joyi sifatida tashkil etilgan taassurotini beradi. Kerakli keraksiz buyumlarni qo'yib, oldini bir o'rindiq bilan to'sish bu bekat degani emas. Aslida bekat mana bu ko'rinishda bo'lishi nazarda tutilgan edi. Alo. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, tuzumisiz? Biz Toshkent kanali poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdamiz. Men Nigora To'laboyevaman, siz kimsiz? Ism familiyangiz? Sherzod familiyangiz? Mayli, aytmay qo'ya qoling. Ana Sherzod aka, agar xabaringiz bo'lsa, to'r oy oldin aynan shu bekatlarda joylashgan do'konlar haqida ko'rsatuv qilgan edik.
Çıkarmayız dedi, çıkarmayız dedi. Kim yetipti çıkarmayız dedi? Ha, mana masalan efirga ketish ketmaslik masalasini hokimiyat hal qilmaydi. Bizni tasvirga tushirib ketganimizdan keyin tuman hokimiyatidagilar kelib, 24 kvadrat metrni bo'shatib qo'yishingiz kerakligi haqida ogohlantirish qilishdimi? Endi agar ular ogohlantirishgan bo'lsa, nimaga siz bo'shatib qo'ymadingiz? Sizlarga hokimiyatingizlar tushuntirishlarni olib borishdimi? Gapirayotgan o'rtani ochib qo'ysam bo'ladimi? Dam bo'lmaydi. Emini avtobus yuradigan, avtobus yo'nalish ko'riladigan joy mana ochib qo'yinglar. Deb yonimizda ochib qo'ydi mana burchini. Guvohi bo'lganingizdek, biz bilan birga Olmazor tuman hokimiyatidan vakil bo'lmagani sababli ko'pgina savollar yana javobsiz qoldi. Hokimiyat bilan bog'lanib, aynan shu masalalarda kerakli bilim va ko'nikmalarga ega mutaxassis bilan ta'minlashlarini so'raymiz. Nurafshon Qorasaroy. Usti chap qo'lda qanaqa kichkina umum ovqatlanish hotdog sotiladi. O'tda o'zgarish bo'lgan lekin. Navbatdagi bekatga yaqinlashar ekamiz, jamoat transporti yo'lovchi olib tushirish uchun ajratilgan bekatda yengil avtomashinalar to'xtab turganiga ko'zimiz tushdi. Ehtimol haydovchilar shoshilganda qoida talablarini unutgandirlar deya ularga eslatib qo'yishni lozim topdik. Chunki ko'rsatuvimizning aniq maqsadi ham harakat xavfsizligiga rahna soluvchi holatlarni bartaraf etishdan iborat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumsiz? Biz poytaxt yo'llarida ko'rsatuvdamiz. Siz hozir yo'l harakati qoidasini buzib turibsiz, bildingizmi? Men ish qo'yganmanda, do'konga olib kelganman, bilib turibman, bilaman, bilaman. Mana biz hozir bu tasvirlarni yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga taqdim etamiz deb, bizdan xafa bo'lmaysiz? Xafa bo'laman. O'ynab yurganim yo'q, deb misol uchun bekordan bekor turganda boshqa gap edi-da, misol uchun. Misol narsa olgani kirganda boshqa gap edi. Mol olib kelmayman, men ishlab yurman. Ish bo'yicha yurilmaydi. Baribir men ish bo'yicha yurgan bo'lsak ham, biz bar yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishimiz kerak-da. To'g'ri, endi birinchisini kechirsa bo'ladi-yu, misol uchun. Men ham yangi shopirman-da, bunaqa bir oy bo'lgan, misol uchun. Bekatlarda joylashgan do'konda savdo-sotiq bilan shug'ullanuvchilarning aksariyati nazarimizda birovning haqqi tushunchasidan bir oz yiroq ko'rinadilar. Do'kon hududini aholiga ajratilgan joy hisobidan kengaytirib, ko'proq mahsulot sig'dirishni, o'zgalarga keltirilgan noqulaylik evaziga ko'proq daromad orttirishni ko'zlash ham birovning haqqini yeyish bilan barobar bizningcha, yana bilmadik. Assalomu alaykum. Jamoat transporti kutib olasizmi? Aynan shu kutish joylari qulaymi? Qulay? Har doim shu yerda kutasizmi? Endi yo'lim shu yerdan bo'lsa kutaman. Qulaymi shu ajratilgan joyda yaxshimi? Yo tashqarida kutgan yaxshimi? Endi ob-havoga qarabdi, misol uchun ob-havo yaxshi bo'lsa, quyosh bo'lsa salqinda kutgan yaxshi bo'lmasa tashqarida. Ayrim cheklovlar yumshatilgan bo'lsa-da, karantin bekor qilinmagani ommaviy axborot vositalari orqali kunda bir necha bor ta'kidlanayotgan bo'lsa ham, ayrim fuqarolar bu ogohlantirishlarni o'zlari uchun aloqasizdek tutayotganliklari kasalliklarni butkul yengishimizga to'siq bo'layotgani ham sir emas. Lekin guvohi bo'lganingizdek, ayrim shunday shaxslarga niqob taqib olish tavsiya etilganda, negadir asablari buzilib, janjal chiqarish harakatida bo'ladilar. Assalomu alaykum. Do'kon kimga tegishli? Do'konning egasisiz. Egasi kim? Egasimi? Egasi endi hozir yo'q hozir. Siz sotuvchimisiz? Niqobingiz bormi? Niqob hozir yechdingki, nima issiq, dimiq. Ha, hozir siz bilan muloqotdamiz edi, ilojimizni niqob taqib oling. Maskani taqib olamiz. Sen naraqaroq turing, maylimi o'g'ayni? Oldingi gal kelganmiz sizda ekan, xotiringiz juda ham yaxshi ekan. Nima masalada kelganmiz ham sizda? Yo'q, nima masalada kelganingiz sizda, lekin qani eslab qolamanda nu odamlar ko'rmish. Nima masalada gaplashganmiz ham eslamaysiz? Siz bu do'konda hujjat asosida ishlaysizmi? Ha. Kim bo'lib ishlaysiz bu do'konda? Ot sotuvchi bo'lib ishlayman. Do'konga tegishli hujjatlarning nusxasi bormi sizda? Yo'q, dokumentlashni aralashmayman, faqat xotiraman. Lekin mana qara, endi siz sotuvchi bo'lsiz, do'konning egasi sizga shu do'konga tegishli bo'lgan barcha hujjatlardan bitta-bitta nusxa berib qo'yish kerak-da.
masalan biron bir tashkilotdan kelib taqdim etish so'raganda siz taqdim eta olishingiz kerak. Shu hujjatlarning nusxasi bormi? Yo'q, men o'zimcha nochda ishlayman-da, chunki nochda ishlayman. Nochda misol uchun odam kelmaydi-da kechqurun. To'g'rimi? Sog' yaxshi odam yerilmaydi-da. Maskangizni to'g'ri taqib oling. Men bir o'z qo'lingizni qilyapman. Maskangizni to'g'ri taqib oling. Men bunga siz javob bermaysiz menga. Siz sotuvchisiz. Ha, sotuvchiman. Menga qarang, siz o'zingizga javob bera olmay qolasiz. Siz sotuvchisiz. Men bundaro to'g'rimi? Mamutdan oling. Mamutdan olinglar og'ayni. Har bir inson avvalo o'zining va albatta yon atrofdagilarning hayotiga, salomatligiga befarq bo'lmasligi lozim. Tasvirga tushirish guruhi ichki ishlar organlari xodimlari bilan birgalikda ish olib borganimizda bunday tahdidlarga, hurmatsizliklarga kamroq duch kelamiz. Har holda yonimizda ichki ishlar organlari xodimlari borligi boshqalarga har bir noo'rin gap-so'zu xatti-harakatlar uchun jazo muqarrarligini eslatib turadi. Hozir esa biz o'zimiz kuzatuvlarimizni olib borish harakatidamiz. Lekin har bir so'z u xatti-harakat tasvirlarda muhrlanib bormoqda. Demak, bu tasvirlarni namoyish etish bilan biz ayrim yurtdoshlarimizga ko'zgu tutdik. Bu ko'zguda nafaqat tashqi, balki ichki dunyo ham yaqqol namoyon bo'ladi. Bizning izohimizga hojat qolmaydi. Biz takroran aynan shu muammoga yuzlanishimizning sababi bor. Chunki bilasiz, bu ko'rsatuvni tomoshabinlar ko'rgandan keyin bizdan so'rashadi. Ma'lum bo'yicha bekatlarda do'kon ochishni o'ziga yarasha tartibi bor ekan. Lekin bu tadbirkorlar unga amal qilmayotgan ekan. Bularga qanaqadir chora ko'riladimi yoki hamma xohlaganda kishilatsa bo'ladimi deb bizdan so'rashadi. Gapingiz to'g'ri. Endi bu yerda misol tadbirkorlik degani bilan buni tegida o'z boshimcha harakatlar ham bor. Buni bekitish. Bekita olmaymiz. Ochiq-oydin aytish kerak. Endi birinchi o'rinda odamning o'ziga ham bog'liq, vijdoniga havola. Misol bunga tushuntirganimiz bilan baribir endi aytilgan ish qilmagandan keyin tegishli tartibda chora ko'rishga majbur bo'lamiz. Chora bormi o'zi? Chora bor. Sud idoralariga oshiqib. Noqonuniy egallab olingan yer maydoni do'koniga nisbatan hal qiluv sud qarori chiqariladi. Sud qarorida aniq ochiq-oydin yozib qo'yiladi. Ya'ni oldingi holatga keltirsam 12 kvadratga o'z o'zimga egallangan yer maydoniga buzishlar amalga oshirilsin. Joyda bekatga ajratilgan joy juda kichkina. Bu joy hatto meni ko'zim bilan chamalab ko'rganda 12 kvadrat metr ham chiqmasa kerak. Bu yerda ham bitta o'rindiq qo'yilgan va ortiqcha, ya'ni do'konga keraksiz bo'lgan buyumlar olib chiqib qo'yilgan. Bekatga ajratilgan joy kichkina, juda ham kichkina bo'lganligi sababli bu joyda aholi foydalana olishiga ko'zlik yetmagan shekilli, yana bir o'rindiqni tashqariga olib chiqib qo'yishgan. Assalomu alaykum. Hormayashmisiz, tuzumsiz. Biz Toshkent kanali poytaxt yo'llaridan ko'rsatuvdamiz. Esingizda bo'lsa, 4 oy oldin ham tasvirga tushirishlarni olib borgan edik, shunda sizni ko'rishgan edik. Esladingizmi bizani? Yanvar oyida tasvirga tushirish ishlarini olib borganimizda ham bu do'konda aynan shu yigitcha faoliyat olib borayotgandi. Lekin u o'zini do'konga aloqasi yo'qligini, vaqtincha qarab turganini ta'kidlagandi. Muzo hokimiyatidanmi? Qurilish bo'limida bosh mutaxassisman. Siz ham o'zingizni tanishtiring. Hozir o'zlari kelyaptilar. Ha? O'zlari kelyaptilar xo'jayin hozir. Shu bekat egasi? Kechirtdikda kelmadilar, keyin xos kelib qolalar, xos kelib qolalar deganingizni kelmaganlari keyin keta qoluvdi ertaga kelarmiz endi. Hozir o'zlarida ekanda. Ha. Hozir siz endi bu yerda rasman ishlayapsizmi? Yo'q. Hali ham vaqtinchalikmi? Ha, mumkin emas-ku vaqtinchalik ishchi ishlatish. Oradan 4 oy o'tgan bo'lsa-da, bu yigitchaning sinov muddati hali yakunlanmagan chog'i hamon rasmiy ravishda ishga qabul qilinmayapti. Bu safar ham do'kon egasi uzoqdaligi sabab yetib kela olmasligini bildirdi. Aksariyat sotuvchilar u joyda faoliyat yuritmasligini, vaqtinchalik sotuvchining o'rniga qarab turganini, do'konga qarab turganini vaj sabab keltirishdi. Bu narsa o'zi mumkinmi? Mumkinmas. Men aytaman, shu bolalar masjidni shunchalik obod qilib, shunchalik tozalab, akkuratni qilib,
kim kabilerdi mi acayip? Kim memnun etmez ki bu? İkincisi sığma geldik üçünmez. Sığlığı yerdeki adamla talep giden için böyle apçık koyuşken. Ya mesela böyle botke var, akurat neyini kop koyuyken. Aldın sefer suyum ki giyenizde. Benimce, tamam bilmedim. Tecrübeden malum ki kanun buzarlık haletleri anıklengendi. Mana shunday e'tirozlarga duch kelamiz, lekin afsuski ularga biz o'zimizni kelgan maqsadimizni tushuntirishga harakat qilsak ham, afsuski eshitishi xohlashmaydi. Ularga javobni biz emas, balki mutasaddilar ko'rsatuvimiz orqali berishlaridan umid qilamiz. Deylik, agarda hech kim amal qilmasa, keyin tadbirkorlarni tartibga chaqirish yoki bo'lmasa qaysidir faoliyatida qoida, qonun qoida buzilish holatlarini aniqlab, ularga qanaqadir ko'rsatma berish bu tadbirkorlikka to'siq hisoblanadigan bo'lsa, unda boshidan nimaga bu tartib, bu yo'nalish belgilab olingan? Oldin ham aytib o'tganimdek, 17-yilda Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan Olmazor tumanini kompleks rivojlantirish qaror farmoyishiga asosan amalga oshirilgan ishlar. Sizlar bilan xat o'tkazganimizdan keyin ham har bir tadbirkor bilan hokimiyat qurilish bo'limimizni chaqirib, tushuntirish berib, to'g'ri ma'noda to'g'ri ishlanglar, ya'ni faoliyatingizga, o'zingizlarning faoliyatingizga o'zingizlar zarar qilib qolmanglar degan ma'noda tushuntirish berilgan. Endi orada mana buni ochiq oydan aytsa bo'ladi, 4 oy o'tdi. Kichkina muddat emas. 4 oygacha yana shu o'z boshimchalik. Biz bilan birga tasvirga tushirishlarda qatnashganingizdan keyin, o'sha tekshiruvlarni olib borganingizdan keyin yana o'zingizlar mustaqil ravishda yana tekshirdingizlarmi? Tekshiruv olib o'tdik. Tegishli tartibda hujjatlarimiz ham bor. Xat hujjatlarimiz, ko'rsatmalarimiz, rasmlarimiz, dalolatnoma aktlarimiz qilingan. Lekin natija yo'q. Natija bor. Sudga oshirilgan ishlar ham bor. Nurafshon yo'li misol qilsak, 4-ta, 5-ta undan ham ko'p sudga oshirilganlar bor. Bizning ham o'zimizga yarasha fikr mulohazalarimiz, kuzatuvlarimizga ko'ra xulosalarimiz ham mavjud. Har bir ishni tartibi, qoidasi bilan amalga oshirish lozim. Aksi bo'lsa, qilingan sarf-xarajat shamolga sovrilgandek bo'lishi aniq. Mutasaddilar yo'l qo'yilgan kamchiliklarga hozircha ko'z yumayotgan bo'lishlari mumkin. Vaqt-soati kelib, qonunbuzarlik, qoidabuzarlik holatlariga chek qo'ymasdan rivojlanib bo'lmasligini tan olib, ular ham chora ko'rishga majbur bo'ladi. Shunday ekan, qonunlarga, qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish kerak. Tadbirkorlarga berilgan imkoniyat va imtiyozlardan esa o'z o'rnida foydalangan, chegaradan chiqmagan ma'qul. Yurtimizning har bir fuqarosi haq-huquqini talab qilish bilan birga burch va majburiyatlarini ham anglab yetsa, nur ustiga allo nur bo'ladi. Avvalgi safar tasvirga tushirishlari olib borilganda aynan shu hudud salkam bir xonadondek tuyulgan edi, chunki mana bu joyga o'rin ko'rpalar yig'ilgan edi. Kirishga hatto men ham biroz xijolat bo'ldim. Xuddi birovning xonadoniga besiroq kirgandek, chunki mana bu joyda o'rin ko'rpa turibdi va bu yerdagi ozodagarchilik masalalariga anchadan beri e'tibor qaratilmaganligi yaqqol ko'rinib turibdi. Guvohi bo'lganingizdek, do'konlarda do'kon egalari emas, balki sotuvchilar faoliyat yuritishar ekan. Bu do'kondan ham tayinli javob olishimizga ko'zimiz yetmasa-da, sotuvchilarga bir bora murojaat qilib ko'rishni lozim topdik. Do'kon bekiq ekan. Biroz yig'ishtirilib, o'zgartirish kiritilibdi va yana o'sha e'tiroz ajratilgan hudud. Aslida bu joy bunaqa kichkina emas, balki bunga 2 barobar keladigan darajada kattaroq joy ajratilgan bo'lishi kerak edi. Yana undan tashqari mana bunday simlarni, elektr simlarni chiqib turishi ham xavfsizlikka zarar keltiradi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Charchamayapsizlarmi? Mana bu yangicha tashkil etilgan bekatlar sizlarga ma'qulmi? Juda ham ma'qul. Juda ham ma'qul bo'lam. Juda ma'qul. Ham o'tiradigan joylari bor, kirib ana qiladigan, dam oladigan mana qarang, shu yerda o'tirib, oltida o'tirmasdan. Juda ham ma'qul bo'ladi. Ichkariga kirasizlarmi, foydalanasizlarmi? Bemalol, hozir endi ham havoda o'tiribotmanda, kiramiz ichkariga. Sharoit qo'yilgan. Juda ham hamma sharoiti yaxshi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tuzumisiz? Siz sotuvchimisiz?
niqob taqib olasizmi, keyin sizni muloqot qilardik. Poyiz tanishtiring. Ismim Aziz, Muhammad Aziz. Yani nima? Muhammad Aziz, kim bo'lib ishlaysiz? Yordamchi bo'lib ishlayman. Yordamchi. Sotuvchi kim? Sotuvchi dam olyapti. Men o'zimmi, akamni do'koni. Ishchi mazasi yo'q, dam olgani ketdi. Kelib. Siz do'konni xo'jayinini o'kasizmisiz? Qarang-da, mana masalan, aynan shu bekatlarda do'kon tashkil qilishga qaror qilinganda o'zgarishi tartib ishlab chiqilgandi. Deylik 12 kvadrat metrda do'kon, qolgan hudud mana mamniqi bekatga ajratilgan bo'lishi kerak-da. Sizlarda o'rin almashib qoldi. Oldin safar siz bilan gaplashuvdik-a. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Chorsu dehqon bozoriga yaqin joylashgan bekatni taniganingiz aniq. Biz avval ham aynan shu joyda tasvirga tushirishlarni olib borib, kamchiliklarni sanab o'tgandik. Bu joy ham tozaligiga javob beradigan odam bo'lmasa kerak. Bu joyda ham do'kon kengaytirilgan. Assalomu alaykum. Yoshimiz tuzimiz do'kon sizga tegishlimi? Maska taqib olasizmi? Bu joy bekatmi? Bekatda bekatligini bildiruvchi belgi topolmadik-da. Bekat u ana yoqda qo'yilgan bekat. Belgisi o'sha yerda qo'yilgan. Xo'p. Bu yo'q bekat. Bekatcha aloqada joylar qilib qo'yganmiz o'tirishga. O'zi aslida do'konga qancha joy ajratilgan? Kadastrda belgilangan, mana shu 24 kvadrat do'konga ajratilgan, qolgan 12 kvadrati astronomga ajratilgan. Kadastr bo'yicha. Kadastr bo'yicha balkim aytganingizni teskarisidir. Yo'q. Shunda qarab boqaylik. Hozir ofisda-da. Yoradan to'g'ri oylik vaqt o'tdi. Biz efirga berdik. Nima bo'ldi? Kadastr hujjatlarini ko'tarib qaradingizmi? Ha, hammasi ko'tarilgan. Qaradim, o'sha patta aytdim sizga. Bor, ko'rishimiz mumkin dedim sizga. Shu kadastr kengaytirilganda 12 kvadrat bo'lgan oldin, birinchi astronomga bo'lganda. Keyin kadastr o'zgartirib, biz 24 kvadrat qilganmiz sotuv anaqasini. Demak, sizlarning kadastr hujjatlarida 24 kvadrat. Ha, o'zgartirganmiz. Demak, 24 kvadrat metri. Astronomga 12 kvadrat metr. Lekin bizdagi oldingi safar ham aytdim sizga, 12 kvadrat bo'lganda ham baribir hech kim kelmaydi-da. Men o'tgan safar aytdim-ku. Yo'q, masalan, birov kelish kelmasligidan qat'iy nazar mumkinmi sizga? Mana birov kelmaydi deb ayta olmaymiz. Mana hozir bu yerda bitta onaxon o'tiribdilar. Boya ikkita otaxon o'tirishdi, qolgan kutayotganlar mana bu yerda turishdi. Chunki kiruvrishga qo'yib qo'yilganligi ichkarikma, kirimchiga to'ling, boshqalarga o'tirishga imkoniyatdan sharoitam yo'q deb. Mana masalan kimmidir kirish kirmasligidan qat'iy nazar aynan shu joy aholiga ajratilganmi? Aholi uchun sharoit qilib bo'sh qilib qo'yish kerak. Prezidentimizning siyosatlari boshqacha. Yordam beringlar tadbirkorlarga, o'rganinglar nima kamchiliklari bor deb aytyaptilar. Sizlar esa faqat teskarisini qo'yasizlar. Men tadbirkorman, masalan, davlatga nalogim to'layapman. Faqat tadbirkorlar emas, balki davlat ishida ishlaydiganlar ham o'ziga yarasha solig'ini to'laydi. Bu birinchidan. Keyin ikkinchi masala. Agarda xabardor bo'lsangiz, qonun hujjatlari degan narsalar bor, qonunlar bor. Bu qonunlarga biz tadbirkor bo'lasmi, jurnalist bo'lamizmi yoki ichki ishlar xodimimi, hammamiz 100% amal qilishimiz kerak-da. Bekorga belgilanmagan qonun hujjatlari tadbirkorga davlatimiz rahbari boy ta'kidlab o'tganingizdek, imkoniyat beringlar deganlari, bu tadbirkorlar imkoniyatni qo'lga kiritib, qonunlarni buzib, o'ziga moslashtirib faoliyat yuritsin demaganlar. Qonun chegarasida, qonun doirasida faoliyat olib borib, davlatimiz ravnaqiga hissa qo'shsin deganlar. Mana hozir biz hokimiyatdan vakil chaqirdik. Ana o'sha odamdan hozir aniqlik kiritamiz. Har bir holatda tadbirkorlikka bog'ish deb qabul qilish kerak emas. Siz tadbirkor bo'lganingizdan boshqa fuqarolarga o'ziga yarasha huquqi bor, ularni poymol qilishga hech kim haqqi yo'q. Rasmiy sharofatdan. Xo'p, bu majlis emasmi? Mana prosta jiyanlar edim shu bolni bu yurg'azishadi. Olmazor hokimiyat qurilish bo'limida bosh mutaxassis ishlayman. Kim ismingiz? Murobidov Aziz. Qurilish bo'limida bosh mutaxassis. Bitta sizniki emas. Olmazor tumanimizni 1-2 oy oldin, yo, 4 oy oldin, yanvar oyida hammasini xatlov qilingan edi. Shunga hammasi o'zi boshida 17-yil Vazirlar Mahkamasining qarori bilan berilgan bo'lib uchun turgan. Hammasi 12 kvadrat berilgan. 12 kvadratdan ortiq berilmaydi. Uyga olib yugurib chiqadigan yigit aytdilarki, aynan 24 kvadrat metrga bizani hujjatimiz bor dedilar. Taqdim qilib beradi bo'lmasam.
ki beradi. Bo'lishi mumkinmi shunaqa? 24 kvadrat. 12 kvadrat. Boshdan 12 kvadrat berdi. 24 kvadrat bo'lishi mumkin, mumkin emasligini kadastr hujjatini ko'rib aytishimiz mumkin. 24 kvadrat oldin 17 yildan beri 24 kvadrat berilmagan. Qo'limizdan kelgancha fuqarolarga yengillik qilishga harakat qilyapmiz, xudo xolisa. Shunaqa do'konlar ham bor, lekin bekatlar bor. 12 kvadrat metrda tashqariga chiqib ketmagan. Aholiga 24 kvadrat metrini qoldirgan do'konlar bor. Xudo xolisa ko'rsatuvimizda aynan shunaqa do'konlar bilan ularni taqqoslab ko'rsatamiz. O'shanda o'zingiz farqini tushunasiz. Mayli, mayli, mayli. Tadbirkorlikka berilgan imkoniyatlar hozirgi kunda cheksiz. Bu davlatimiz rahbari aytganlaridek, hamma qonun doirasida ishlash kerak. Sababi o'zi bu yerda ham Qonimizor tumanini kompleks rivojlantirish chora tadbirlarida ham majburiyat yuklatilgan. Sababi o'sha bekat avtoshoh bekatini atrofini obodonlashtirish. I o'sha yana o'sha mavzuga qaytamiz. 12 kvadratdan oshiq joyigacha chiqish mumkin emas. Loyihalari ham, kadastr hujjatlari ham 12 kvadratga rasmiylashtirilgan. Poytaxtimiz yo'llarini tasvirga tushirish jarayonida turli vaziyatlarni, jumladan fuqarolarning murojaatlarini ham e'tibordan qochirmasligimizni juda yaxshi bilasiz. Demak, Yunusobod tumanida joylashgan jamoat transporti bekatlaridagi ahvol qay holatda, buni keyingi dasturimizda yoritib beramiz.